Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan yangi mavzu va yangi katta bobni boshlaymiz. Bir qaytarib olamiz. Biz dastlab organik kimyoni 3 turga bo'lganmiz, 3 ta bobga. Birinchisi uglevodorodlar. U bob tugadi to'liq. 6 ta mavzudan iborat edi, tugadi. Ikkinchisi kislorodli organik birikmalar. Mana shu kislorodli organik birikmalar o'sha 3 ta bo'limning ichidan eng katta bo'lim hisoblanadi. Va mana shu bo'limga demak biz qadam qo'yapmiz. Bugun asosiy o'tadigan mavzuyimiz spirtlar mavzusi, bir atomli spirtlar mavzusi. Lekin mana shu mavzuyimiz ikkinchi bob, ya'ni kislorodli organik birikmalarning birinchi mavzusi bo'lgani uchun dastavval kislorodli organik birikmalar bilan qisman tanishib olamiz. Bu narsa bizga o'sha har bitta kislorodli organik birikmalarda o'sha olinishi, kimyo xossalariga oid reaksiyalar yozganimizda, o'sha yangi sinf yozayotganimizda, mana shu sinf bor edi deyish uchun kerak bo'ladi. Demak, reja tuzib olganmiz. Mana shu reja bo'yicha ketamiz. Demak, birinchi rejamiz kislorodli organik birikmalar. Endi formulasini o'zi kislorodli organik birikmalar degani, demak, tarkibida uglerod, vodoroddan tashqari kisloroddan bo'lsa, bu kislorodli organik birikmalar deyilar ekan. Endi buni asosan 4 ta qismga bo'lamiz va 4 ta qismning har biri 2 ga bo'linadi. Bo'lmasa, bir boshidan boshladik. Mana birinchisi spirtlar mavzusi. Qarang, umumiy formulalarni eslab qolishning eng oson usuli undan oldin o'tgan uglevodorodlarga bog'lash. Bizda birinchi mavzuyimiz uglevodorodlardan alkanlar o'tgandik. Demak, eslab qolamiz. Alkanlarni yozib, mana CnH2+2 buni yodlab olganmiz. Yoniga bitta kislorod qo'yadigan bo'lsak, bu bir atomli spirtga mos bo'lgan sinf paydo bo'ladi bizda. Bir atomli spirtga oid sinf paydo bo'ladi. Endi hozir uni boyagi sherigini ham yozishimiz kerak. Boya aytgandek, har bir alohida guruhga bo'linadi degandim. Bu sherigini hozircha yozmay turamiz. Keyingi formulaga o'taylik. Xo'p, ikkinchi sinf biza o'sha organikada, ya'ni uglevodorodlarda alkandan keyin siklalkanni o'tgandik. Siklalkanning formulasi demak CnH2n edi. Mana shuni yoniga bitta kislorod qo'yadigan bo'lsak, bu bizga aldegidlarni beradi. Aldegid yoki keton. Boyagi birinchi yozgan formulamiz ham spirt, ya'ni bir atomli spirt yoki oddiy efirni beradi. Ikkinchisi aldegid yoki ketonni beradi. Hozir yana juftlashtiramiz buni. Xo'p, uchinchisi yana o'sha siklalkanning formulasini yozamiz va kislorodni 2 ta qilib qo'yamiz. Shunda bu formula bizga aytaylik karbon kislota, bir asosli karbon kislota va murakkab efirlar umumiy formulasini beradi. Xo'p, ana endi to'rtinchisi biza mana hozir alkanni aytdik, siklalkanni aytdik, keyin arenniki bor. Arenni yoniga bitta kislorod qo'ysak, mana CnH2n-6 bu aren edi. Shuni yoniga bitta kislorod qo'yadigan bo'lsak, bu bir atomli fenol yoki aromatik spirtga to'g'ri keladi. Endi u yoqda bor, yog'lar bor, uglevodlar bor. Ularga alohida to'xtalamiz. Hozir u yerda demak, to'yingani bor, to'yinmagani bor, tarkibi bir xil formulaga tushmasligi mumkin. Uglevodlar o'zi ham.
Shuning uchun ularga teginmay turamiz. Ularga alohida yondashishimiz kerak. Demak, mana shu 4 ta tur, har bir formulaga ikkitadan mavzu tur keladi. Shunda jami 8 ta mavzu bo'lar ekan. Endi nomi 8 ta bo'lgani bilan ba'zilari juda ham kichik. Kichkinagina bir bo'limcha bo'lib qoladi. Demak, shularni ko'rib chiqishimiz kerak ekan. Xo'p, ana endi qarang. Demak, mana birinchi formulamiz sin h2 plus 2o formulaga mana bir atomli spirt yonda yozib qo'yaylik. Yoki oddiy efir to'g'ri kelar ekan. Bir atomli spirt yoki oddiy efir. Xo'p, mana bu yerdan chegara qilib qo'yaylik. Ikkinchisi sin h2o ga aldegid. Birinchisi yoki keton. Yana bitta formula qilib ketamiz bu yerda. Endi darslikda berilmagan bu narsa, lekin testda kelib qolishi mumkin. Demak, yoki bir atomli to'yinmagan spirt deyishimiz ham mumkin, chunki mana to'yingan bir atomli spirtdan ikkita vodorodga kam bo'lyapti. Ya'ni ham qo'shboq, ham spirt guruhi bo'lishi mumkin. Yozib qo'yamiz. Bir atomli. Endi bir atomli degani o'sha OH bitta deganida. Bir atomli to'yinmagan. Shuni pastidan yozaylik. To'yinmagan S deb qo'yaman, spirt. Bu tushunarli. Endi hozir har birini yana alohida yo'yamiz. Hozircha bor ma'lumotlar bo'yicha ajratib turaylik. Xo'p, keyingisi sin h2o2. Xo'p, bunga bir asosli karbon kislota, mana KTA deb qo'yaman qisqartirib, yoki murakkab efir mos kelar ekan. Xo'p, keyingisi sin h2-6o bo'lsa, bir atomli fenol yoki bir atomli aromatik, qisqartirib aromatik nuqta S deb qo'yaman, spirt degani. Endi qachon spirt deymiz, qachon oddiy efir deymiz? Ya'ni mana bu yerda e'tibor bersanglar, ana shu 4 xil formulaga, 4 xil umumiy formulaga biza har biriga ikkitadan sinfni yozdik. Demak, mana shu sinflarda o'zaro bog'liqligi bor va ular qanaqa bog'liq desak, ular sinflararo izomer. Ya'ni bir atomli spirt bilan oddiy efir sinflararo izomer. Aldegid va ketonlar ham bir atomli to'yinmagan spirt ham sinflararo izomer. Yoki bir asosli karbon kislota bilan murakkab efir ham sinflararo izomer. Bir atomli fenol bilan bir atomli aromatik spirtlar ham sinflararo izomer hisoblanadi. Sinflararo izomer nimaligini bilasizlar. Umumiy formulasi bir xil. Shakli va tuzilishi va sinfi har xil bo'lgan moddalar. Bu narsani biza uglevodorodlarda ham ko'rganmiz. Misol uchun siklalkan bilan alkin, alkadin bilan alkinlarni ko'rganmiz. Ikkita sinflararo izomer bo'lgan juftliklar bor edi. Bu yerda shunaqa juftlik 4 ta ekan. Hozircha mana 4 ta sinflararo izomerlarni ko'rdik. Endi funksional guruhlariga o'tamiz. Qarang, misol uchun mana shu formulaga qo'yadigan bo'lsak, mana spirtimizning funksional guruhi OH hisoblanadi. Oddiy efirniki bo'lsa, oddiy efirni I deb qo'yaylik. Mana oddiy efirniki bo'lsa, mana kislorodning ikki tomoni mana ochiq qo'lda turadi. Ya'ni bu yerda radikalda kelishi mumkin. Xo'p, bitta misol yozadigan bo'lsak, mana qarang. Misol uchun aytaylik, mana shu ikkalasi to'g'ri keladigan qilib S ga 2 bersak, H6O bo'lsa,
Shuni ikki xil yozishimiz mumkin ekan. Agar spirt qilib yozamiz desak, mana CH3 CH2 OH ekanmiz. Oddiy fe'l qilmoqchi bo'lsak, kislorod yozib bu tarafiga ham CH3, bu tarafiga ham CH3 derkanmiz. Ikkalasini yig'masi ham C2H6O ni beradi. Faqat funksional guruhlari bir-biridan farq qilyapti. Endi ikkinchisiga, misol uchun aldegid yoki ketonga oladigan bo'lsak, bunga endi 3 talik berishimiz kerak. C3H6O bo'ladi. Xo'p, buni aldegid sifatida yozadigan bo'lsak, mana CH3 CH2 COH. Keyin yana bitta narsani yozib qo'yaylik. Mana aldegidni funksional guruhi mana CO, bu yog'i H bo'ladi. Ya'ni mana bu CO guruh funksional guruh o'zi aslida mana shu aldegid va keton uchun. Aldegidda CO guruh chekkada joylashgan. Shuning uchun bir tarafda vodorod turibdi. Ketonnikini oladigan bo'lsak, CO guruhi o'rtada turadi. Ya'ni ikki tarafida ham radikal turadi. Aldegid bir tarafda radikal, bir tarafda vodorod turadi. Farq shu. Endi shu bo'yicha mana 3 talik bo'yicha aldegid yozdim, mana chekka qo'ydim. Keton qilib yozmoqchi bo'lsam, mana CH3 qilib yozaylik, tushunarli bo'lishi mana CH3 CO CH3 mana. CO guruh ikki tarafda ham radikal turibdi. Buni CO guruhni bir tarafda vodorod, bir tarafda radikal turibdi. Farq shu. Endi bir asosiy karbon kislota bilan murakkab efirni ko'radigan bo'lsak, misol uchun mana ikki talikda yozsak bo'ladi. C2H4O2. Keyin karbon kislotani mana funksional guruhini yozadigan bo'lsak, bir asosiy karbon kislotaning funksional guruhini mana CO guruhda bir tarafda OH turadi, bir tarafda mana ochiq qo'l tarafda radikal turadi. Shuni murakkab efir qilib ko'radigan bo'lsak, mana CO guruhda mana bir tarafida mana COO deylik, yaxshisi mana COO deylik. Shunda mana bir tarafda H, bir tarafda radikal turibdi. Buni bu tarafda ham radikal, bu tarafda ham radikal bo'ladi. Farq shu. Xuddi aldegid bilan ketonga o'xshab ketadi-da mana. Endi bunga o'sha C2H4O ga to'g'ri keladigan moddani yozadigan bo'lsak, misol uchun kislota qilib yozadigan bo'lsak, CH3COOH deymiz mana. COO guruhi chekkada turibdi, bir tarafda H, bir tarafda metil turibdi. Endi shuni murakkab efir qilib yozadigan bo'lsak, mana COO mana bu tarafida ham alohida turiladi. Mana CH3 qo'yamiz. Endi bu yoqda ham o'z radikal turadi. Endi bu yerda eng kichik kislota deb qo'ygancha vodorod bo'lib qoldi-da. Mana misol 3 talik bo'lsa, ikki tarafda ham metil turgan bo'lardi. Muhimi o'sha OH-dagi H o'rniga ham radikal kelgan bo'lishi kerak. Buni yana alohida har birini o'tganimizda chuqurroq o'rganamiz. Hozir bu yerda faqat ko'rinishi bilan tanishib chiqyapmiz. Endi keyingisi bir atomli fenol bilan bir atomli aromatik spirt haqida gap ketyapti. Fenol yoki aromatik spirt deyilishda nima farqi bor? Ikkalasi ham bir xil narsa emasmi deyishingiz mumkin. To'g'ri, fenolda ham OH bor, aromatik spirtda ham OH bor. Funksional guruhi bir xil. Farqi nimada desa, fenolda OH halqaga to'g'ridan-to'g'ri birikkan bo'ladi. Aromatik spirtda to'g'ridan-to'g'ri birikmagan bo'ladi. Ya'ni mana bunaqa yozib qo'yamiz mana. Fenollik OH'imiz to'g'ridan-to'g'ri halqaga birikkan. Fenolda aromatik spirtda bo'lsa, OH'imiz qanaqadir bir CH2 mi, CH mi qanaqadir guruh orqali birikkan bo'ladi. Misol uchun bitta sinf olsak, mana 7 talik olsak, C7H8O bo'lsin. Shunga mos keladigan fenol yozmoqchi bo'lsak, mana 6 tasi uchun halqa ketadi. 6 tasini halqaga ajratamiz. Mana OH ni qo'yamiz, bitta uglerod ortib qoldi, u metil bo'ladi mana. Metilni xohlagan joyingizdan joylashtiravering. Mana shunaqa ko'rinishi keldi. Mana e'tibor bering, OH halqaga to'g'ridan-to'g'ri birikdi. Shuning uchun ham u fenol. Endi buni aromatik spirt qilib yozadigan bo'lsak, mana 6 ta halqa uchun ketsa, bitta uglerod ortib qolyapti. U ana shu o'rtadagi vositachilikni bajarib beradi. Mana CH2 qilamizda, mana OH ni CH2 ga bog'laymiz. Shunda OH
halqaga SH2 orqali bog'landi. Shuning uchun ham ikkalasini xossasi bir-biridan farqli bo'lib ketadi. Ba'zi bir reaksiyalari o'xshash, ba'zi birlari esa juda ham katta farq bo'lib ketadi. Ba'zi bir moddalar bilan kirishadi yoki kirishmaydi. Shu jihatdan farqlanib ketadi. Demak, sizlar bilan asosan o'sha 4 ta bo'limga bo'ldik. Ular har birini ikkitadan qilib 8 ta mavzuga ajratdik. Endi bular ichiga yana kichik mavzular bor. Mana misol uchun spirtlar o'zini biz hozir bir atomlikni yozdik. Chuqurroq kirganimizda 2-3 atomli yoki ko'p atomli yoki aromatiklarni ham gaplashishimiz mumkin yoki to'yinmaganini ham. Bundan tashqari karbon kislotalarni ham mana bir asoslisini yozyapmiz, lekin 2-3 asosli yoki aromatik karbon kislotalar ham mavjud. Yoki mana fenollar haqida ham gapiradigan bo'lsak, fenolda ham 1, 2, 3 va hokazo atomlisi bo'lishi mumkin. Yoki mana bu murakkab efirlarning ham turi ko'p. Misol uchun 3 atomli spirt bilan karbon kislotani hosil qilganini misol yog' deymiz. U ham umumiy nomi murakkab efirga kiradi, lekin aslida yog' degan nom berilgan. Yoki uni gidrozdan hosil bo'ladigan sovunlar degan mavzular bor. Endi ularni hozir bu yerga qo'yadigan bo'lsak, juda katta bo'lib ketadi, murakkablashib ketadi. Shuning uchun soddaroq bo'lishi uchun mana shu 4 xil formula va unga to'g'ri keladigan ikkitadan guruhni ko'rib chiqdik. Shu bilan aytaylik, birinchi rejamiz tugatdik. Demak, sizlardan bu rejadan xulosa qilinadigan narsa, demak, kislorod birikmalarida asosan 4 ta formula bor ekan. Va mana shu 4 ta formulaga tushadigan ikkitadan sinf va mana shu ikkitadan sinfni juftlashtirib qolinglar. Mana spirt oddiy efir, aldegid keton, karbon kislota murakkab efir, fenol va aromatik spirt. O'sha ikkalasining formulasi bir xil va sinflararo izomer ekanligini eslab qolishingiz va mana bu CnH2 deb boshlanadigan formulamiz qaysi sinfga qaysi biri to'g'ri kelishini ham bilib qolishingiz kerak. Men hozir bu yerda yig'ma formulalarni berdim. Lekin har bitta sinfda o'zining funksional guruhi alohida ko'rsatilgan holatda ham formula bo'ladi. U qismi bilan har bitta mavzuga alohida tanishamiz. Endi ikkinchi rejaga o'tamiz. Ikkinchi rejamizdan uje bir atomli spirtlar mavzusini boshladik. Faqat o'sha haqida gapiramiz. Demak, ikkinchi rejamiz gamologik qator nomenklaturasi. Boya biza bir atomli spirtlarni SnH2n plus 2O deb ifodaladik. Alkan yoniga bitta kislorod qo'yib qo'yasiz dedigan. Endi mantiqan tasavvur qiladigan bo'lsak, spirtlarda, o'sha bir atomli spirtlarda funksional guruh bu OH. Shu yerda kislorod yoniga bitta vodorodni olib o'tkazsak, shunda CnH2n plus 2 dagi 1 ketsa bu 1 bo'lib qoladi. Bu yoqda mana OH paydo bo'ladi. Yoki buni mana biz CnH2n plus 1 ni qisqartirib R deb atasa bo'ladi. Ya'ni radikal deb. O'sha radikalga mana OH birikkan deb tasavvur qilasiz. Keyin yana bitta qo'shimcha ma'lumot, nima uchun faqat bir atomli spirt haqida gaplashyapmiz? Chunki ko'p atomlilarni, ya'ni 2, 3 va hokazo yoki aromatik yoki to'yinmaganlar haqida unga alohida video qilinadi. Hozir hammasini bitta qiladigan bo'lsa, murakkablashib ketishi mumkin. Shuning uchun bo'lim-bo'limlarga ajratib olib, alohida gapiramiz. Hozircha faqat bir atomli spirt haqida gapiryapmiz. Demak, tushunarli, mana OH guruhini ko'rsatib yozadigan qilsangiz ham bo'ladi yoki mana bu CnH2 plus 1 ni o'rniga R harfi, ya'ni radikal ma'nosida qo'ysangiz ham bo'ladi. Endi bu ikki xil formula, ya'ni yig'ma va funksional guruhda ko'rsatilgan formula vaziyatga qarab qaysidir birini ishlatish qulayroq bo'ladi. Masalan, yonish tenglamalarida yig'ma formula qulay. OH orqali boradigan reaksiyalarda, ya'ni vodorod OH-dagi vodorod hisobiga boradigan reaksiyalarda funksional guruhni ko'rsatgan ma'qul. Ya'ni vaziyatdan kelib chiqib xulosa qilasiz. Shuning uchun ikkalasi ham berildi. Endi gamologik qator nomenklaturasiga keladigan bo'lsak, mana shu CnH2 plus 1 OH mana shuni ishlatamiz baribir. Endi qiymati demak 1 dan boshlanar ekan. Ya'ni birinchi vakilda uglerod bitta bo'lar ekan. Va yasalishi mana shu CN-dagi o'sha uglerod soniga mos keladigan alkan nomi aytiladi. Mana alkan nomi I plus ol qo'shimchasi qo'shiladi. Shu orqali yasaladi. Hozir shuni bir boshdan ko'ramiz. Misol mana n qiymati 1 bo'lsa,
Ana S1 deymiz, 1 ni yozmaymiz. Tashlab ketdilar. Mana H3 bo'lib qoladi. 3 qayerdan paydo bo'ldi? Mana 2 kara 1 2 plus 1 3. Keyin bu yoq mana OH. Nomlaymiz desak, uglerodi bittaligi bu bizda alkalida metan bo'lardi. Keyin olni qo'shasiz mana. O'qisangiz metanol yoki misol uchun mana n ni qiymati 2 bo'lsa, shunda bu mana C2H5 OH bo'ladi. Xo'p, bu uglerod ikkitaligi bu etan deyilsa, ol so'zini qo'shasiz, ya'ni ol qo'shimchasini qo'shasiz, shunda etanol bo'ladi. Yoki n ni qiymati misol uchun aytaylik 5 bo'lsin, ha? Shunda bu C5H11OH bo'lsa, 5 talik uglerod pentan deyilsa, mana pentan, keyin ol so'zini qo'shamiz, ol qo'shimchasini. Shunda qo'shib o'qisak, pentanol deb o'qiladi. Ya'ni ma'nosini tushundinglar, ha? Shu uchun ham boshidagi mavzuda aytganmiz o'rtoqlar sizlarga. Alkallar mavzusini juda ham chuqur o'rganing. Shunda nomlashga ham qiynalmaysiz. Chunki hammasida o'sha alkan nomiga nimadir qo'shimcha oldidan yoki orqasidan qo'shiladi yoki o'sha an qo'shimchasini o'zgartiriladi, lekin boshdagi o'zagi saqlanib qoladi. Yoki ertaga izomeriya qismini ko'rsak ham, izomerlarni topishda ham o'sha alkandagi izomerlar yozganingiz kabi tartibda bo'ladi bu ham. Shuning uchun alkalar mavzudan no'noqroq bo'lsangiz, mo'moyingiz bo'lsa, qaytib alkalar mavzusini ko'rib, keyin spirtlarga qaytib kelishingizni tavsiya qilamiz. Demak, o'sha ikkinchi rejamiz gamma-loyik qator nomenklaturasi ham qisqacha tugadi. Ana endi 3-rejaga o'tsak bo'ladi. Xo'p, 3-rejamiz har doimgidek reja bu. O'zi asli buni bermasligim kerak edi. Hamma o'zi keltirib chiqarish kerak edi, lekin oramizda kimdir qiynalishi mumkin. Shuning uchun buni ko'rsatib beraman. Ya'ni bu nima desam, mana bu CnH2+2O desak, spirtni, bir atom spirtni. Shu yerda mana enga bog'liq formulalar bor-da. Formulalar. Buni yodlashmas, buni keltirib chiqarishda tushunib olishingiz kerak. Chunki buncha narsani yodlab bo'lmaydi. Xo'p, endi buni ikki xil holatda ko'rib chiqamiz. Qarang. Birinchi holatda yig'ma formulada topish qulay bo'lganini ko'ramiz mana. CnH2+2O dan bu yig'ma formula, shu yerda nimalar topsa bo'ladi? Birinchisi har doim molyar massa. Qanaqadir hisob-kitoblarga kerak bo'lib qoladi. Misol uchun molyar massani hisoblasak, mana 12 ko'paygan n uglerodniki. Vodorodniki 1 edi, buni 2n+2 ko'paytirsak o'zida, shuni shuttirish yozamiz. Keyin kislorodimiz 16. Qo'shsak, nlar qo'shilganda 14n bo'ladi. 14n plus 18 ko'rinishiga keladi. Buni tushundinglar menimcha. Xo'p, mana birinchisi. Endi ikkinchisi proton. Protonlar bu elektronga ham teng deb ketamiz. Xo'p, proton uglerodda 6 ta, n'imiz bo'lgani uchun 6n. Vodorodda proton 1, 2n+2 ko'paytirsak o'zi. Kislorodda proton 8 bo'ladi. Qo'shsak 8n plus 10 bo'ladi. Mana elektron bilan protonni nimaga tengligini topdik. Uchinchisi mana neytron. Eslab qoling, vodorodda hech qachon neytron yo'q. Vodorod nechta bo'lsa ham 0 bo'lib ketadi. Shuning uchun uni yozmaymiz. Uglerodda 6 ta neytron bor. N-tasi demak 6n. Kislorodda neytron har doim 8 ta bo'ladi. Demak 6n plus 8 ekan. Xo'p, to'rtinchisi n atom deb qo'yamiz. Umumiy atom. Uglerod n ta, vodorod 2n plus 2 ta, kislorod 1 ta. Qo'shsak 3n plus 3 ko'rinishiga kelyapti. Bundan tashqari, xo'p, beshinchisi
Beshinchisi qarang. Bir atomli spirtlarda barcha bog'larimiz sigma bog'. Shuning uchun bu yerda sigma bog' ham, umumiy bog' ham o'zaro teng bo'ladi va uni topish qanday bo'ladi? Qarang, mana UB deb qo'yay. Chunki mana pi bog' yo'q-da. UB degani umumiy bog' degani. Bu sigma bog'ga ham teng ekan. Buni oldin ham aytganman, qayta-qayta aytganman, yana qaytaraman. Ochiq zanjirli birikmalar kim bo'lishidan qat'iy nazar. Ochiq zanjirlimi bo'ldi. Ochiq zanjirli bo'lsa, atomlar sonini qo'shib birda ayirasiz. Atomlar sonini qo'shib birda ayirasiz. Shu bilan kelib chiqadi. Agar kim bo'lishidan qat'iy nazar yopiq zanjirni atomlarni o'zini qo'shib qo'yasiz, bo'ldi. Atomlar yig'indisini o'zini qo'shib qo'yasiz, shu bilan chiqadi. Xo'p, boshladik. Atomlarni mana yozib qo'y, mana atomlar sonidan birda yer ekanmiz. Buni nima qilsak, mana atomlar soni 3n + 3 bo'lsa, shundan birda ayirib qo'ysak, 3n + 2 bo'lar ekan. Tushundinglar-a? Yopiq bo'lsa, shu atomlar sonini o'ziga teng bo'lib qolaveradi. Xo'p, endi umumiy bog'ni boshqacha topsa ham bo'ladi, shuni ham ko'rsatib ketay, mayli. UB ni topish uchun xohlagan birikmaga tushadi u. Anorganikmi, organikmi, qanaqa tuzilishi farqi yo'q. Mana 0,5 ni yozasiz. Qavs ichida har bitta elementi valentligini atom sonini ko'paytirib chiqasiz. Misol uchun uglerod 4 valentli soni n ta. Vodorod 1 valentli soni 2n + 2 ta. Kislorodimiz 2 valentli soni 1 ta. Shuni qo'shib hisoblasak, qarang, mana ichkarida 6n bo'lyapti. 0,5 ga ko'paytirsangiz 3n chiqadi. Keyin sonlarimiz mana 2 kira 1 2, bu yoqda 2 kira 1 2. 4 bo'lyapti. 4 ni mana 0,5 ga ko'paytirib ochsangiz, yana 2 bo'lib qoladi. Mana bir xil chiqyapti. Keyin bog' hosil qilishda qatnashgan elektronlar degan tushuncha ham bor. Mana 6-si. Bog' hosil qilishda qatnashgan elektron. Bu shu umumiy bog'da 2 barobar bo'ladi-da. Chunki nima uchun deyapmiz? O'sha aytaylik, har bitta bog' ikkitadan qo'l, ya'ni har bitta bog'dan ikkitadan elektron qatnashsa, shunda 2 ga ko'paytirganingizda umumiy elektron kelib chiqadi. Bog' hosil qilishda qatnashgan elektron. Yoki boshqacha qilib aytganda, har bitta atomni valentligini atom soniga ko'paytirib qo'shib chiqasiz. Mana vodorod, ya'ni uglerod 4 valentli n ta, vodorod 1 valentli 2 + 2 ta, kislorodimiz 2 valentli 1 ta. Qo'shsangiz 6n + 2 bo'laveradi. Bu haqida ham demak savollar tug'ilib qoladi. Xo'p, yana bor ekan bu yerda. 7-si s orbitallar so'ralar ekan, yoki gibridlanmagan orbital deyish ham mumkin. Bu har doim vodorod soniga teng, ya'ni 2n + 2 ta. Xo'p, endi keyingilariga mana bu yerdan shuni qizil bilan bo'yab qo'yay. Yo, bunday qilamiz yaxshisi. 7 ni pastdan yozaylik, chunki ikkinchi holatni yana yondan yozamiz-da. Mana 7 ta umumiy formulaga mana 7-si s orbital vodorod soniga teng ekan har doim. Bu 2n + 2 ta ekan. Mana bu yerdan ikkinchi holat deymiz, funksional guruhni ko'rsatib yozamiz. Mana vodorodni bitta kamaytirib, mana bu yerdan OH deb qo'yamiz. Shunda birda mana bu kislorodni ham gibridlanishini topib ketaylik. Mana ikkita taqsimlanmagan juft. Ya'ni o'zi mana kislorod ikkita bog' hosil qilyapti, ikkita elektron qatnashyapti. Tashqi qavatda 6 ta edi, guruh raqamiga teng. 4 ta ortib qoldi, 4tasi 2 juft. Gibridlanishda sigma va taqsimlangan juftlar hisoblanadi. Mana ikkita sigma, ikkita taqsimlangan juft 4 bo'lyapti. 4 degani bu s bo'lish degani. Endi mana shu yerdan 8-holat sifatida qarang, mana bular qizilga olib qo'yaylik. Mana shu formulaga qarab qaysi bir holatni hisoblash qulay. Shuning uchun 2 ga bo'lib oldim. Xo'p, demak qarang.
sp3 orbital topmoqchi bo'lsangiz, qarang, tasavvur qilamiz, alkanga bitta vodorodning o'rniga OH qo'yib qo'yilyapti. Bitta vodorod kamaydi, o'rniga OH keldi, lekin bu yerda uglerodning valentligi soni o'zgarmadi. Demak, xuddi alkannikiga o'xshab sp3 4n bo'laveradi uglerodlardagi. Mana uglerodlar har biri sp3, n ta'siriniki mana 4n bo'ladi. sp3 da 4 orbital bo'lgani uchun 4n dedik. Plus mana bitta kislorodingiz ham sp3, o'sha bitta sp3 ga hibridlangan atomda 4 orbital bo'ladi. Shuning uchun mana 4n plus 4 ni olamiz. Endi bu jami sp3 sizga savolni murakkablashtirib berishi mumkin. Aytaylik, mana bog' hosil qilishda qatnashgan sp3 gibrid orbitallar desa, unda uglerodni 4 ta qo'li ham bog' hosil qilishda qatnashgan. Uni 4n deb olaverasiz. Lekin kislorodnikini 2 deb olasiz. Chunki mana 4 deb sanaganimizdan ikkitasi bog' hosil qilyapti, ikkitasi bog' hosil qilmayapti. Shu joyini ham e'tiborga olib qo'yinglar. Xo'p, endi keyingisi 9-formulamiz. 9-formulamiz bizga CH bog'i so'ralishi mumkin. Qarang, alkandagi bitta vodorodning o'rniga OH kelyapti, ya'ni bitta vodorod chiqib ketdi. O'sha bitta vodorod uglot bilan bog'lanib turgan CH bog'i edi. Shuning uchun ham CH bog'i bittaga kamayadi, ya'ni alkannikidan bittaga kam. Alkanda 2n plus 2 edi, spirtda 2n plus 1 bo'ladi. Ya'ni aynan uglerodga birikib turgan vodorodlar olamiz. Mana bu yerdagi vodorod kislorodga birikkan, shuning uchun uni olmaymiz. Xo'p, bundan tashqari bu CH bog'imiz qutbli bog' ham hisoblanadi. Keyin mana shu yerda yana bitta narsa qilib ketaylik, qarang. Bizada qutbli bog'lar bor, CH bog'i bor, CO bog'i bor. Bu bitta bo'ladi har doim. Keyin mana OH bog'i bor, u ham bitta bo'ladi. Endi mabodo sizga mana 9 tadan chizib qo'yaylik. Bu alohida CH bog'ini so'rasa, 2n plus 1 bo'ladi. Agar sizga qutbli bog' nechta desa, mana shu uchalasini qo'shsangiz 2n plus 3 bo'ladi. Bu nima ekan? Qutbli KV deb qo'yaman. Kovalent KV emas, KB deykanmiz. Kovalent bog'. Tushundinglar-a? Qutbli kovalent bog'. Ya'ni misol noma'lum spirtda qutbli kovalent bog'lar soni mana buncha desa, o'shani 2n plus 3 ga tenglab hisoblashingiz kerak bo'lar ekan. Xo'p, endi bundan tashqari mana 10-si SS bog'imiz ham bor. Bu yerda SS bog' alkanniki bilan bir xil. Chunki o'sha alkandagi bitta vodorod olib tashlab o'rniga OH qo'yish SS bog'ining soniga ta'sir ko'rsatmaydi. SS bog' har doim ugleroddan bitta kam bo'ladi. Alkanda ham spirtda ham, ya'ni n-1. Endi bu SS bog'da sizga bundan tashqari qutbsiz kovalent bog' deyishi ham mumkin. O'zi mana 4 xil bog' bor ekan. CH, CO, OH bular qutbli, uchalasi. SS bog'i esa qutbsiz. Xo'p, endi bundan tashqari yana nimalar so'ralishi mumkin sizdan, qarang. Misol uchun mana 11-siga sizga sp3s qoplanish soni so'ralishi mumkin. Shunda sp3s uglerod vodorod bog'ida bor va OH bog'ida bor. Tushunyapsizlar? Mana uglerod vodorodda uglerod sp3, vodorod s. OH bog'ida kislorod sp3, vodorod s. Shunda mana 2n plus 1 CH bog'iniki va OH bog'ini bittasini yana qo'shib qo'yasiz. Shunda bu 2n plus 2 ga teng bo'laveradi. Bundan tashqari 12 sp3 degan qoplanish bor. sp3 qoplanish bu SS bog'ida bo'ladi, chunki ikkalasi ham sp3 va CO bog'ida bo'ladi. SS bog'imiz n-1 ga teng, bu sp3 niki plus OH emas, CO bog'i ham sp3 hisoblanadi. Bu bitta ekan. Qo'shsak n chiqyapti. Mana adashib ketmasligingiz uchun yozib qo'yaman. sp3s qoplanish demak 2n plus 1 bu CH bog'iniki. Demak, mana bu 1 bo'lsa, mana OH bog'iniki. Pastdan sp3 qoplanishda n-1imiz SS bog'diki, keyin CO bog'diki bitta bo'ladi.
CO bo'ldiga bitta bo'ladi. Bu 12-chi formula edi. Xo'p, endi birato'la umumiy orbitallarni yozib ketaylik. Mana 13. Keyin yozib qo'yaylik. Mana sp3 orbitali gibridlangan orbital deb so'rashi ham mumkin. Shunda faqat sp3 bo'ladi. Mana bu s'imizni o'zi bo'lsa, xo'p, s qayerga yozdik? Mana bu yerga yozdik, 7-chiga. S'ni gibridlanmagan orbital deb so'rashi ham mumkin. O'zi gibridlanmagan orbital s, p yoki d bo'lishi mumkin. Bu yerda faqat s mavjud bo'lgancha s olinadi. Endi mana UG deb qo'yay, UGO deb qo'yay. Ya'ni umumiy gibrid umumiy G deyapman. UO deykanmiz. UO. Umumiy orbitallar desa s' olasiz va s da olasiz. s' boya to'rim plus tur bo'lgan. S orbitalis 2n plus 2 bo'lgan. Qo'shib qo'ysangiz 6n plus 6 chiqargan. Bu bo'yicha ham savol kelib qolishi mumkin. Boya aytganimdek, har birini mag'zini chaqib olinglar. Imtihonda shu bo'yicha mabodo savol kelib qolsa, yana tushunganingiz bo'yicha qayta fikrlab keltirib chiqara olasiz. Demak, shu bilan 3-rejamiz ham tamom bo'ldi. Xo'p, endi 4-rejaga o'tadigan bo'lsak, 4-rejamiz bu izomeriya. Demak, bu mavzuda sizlarga o'sha kislorodli organik birikmalarda o'sha spirtlarda qanaqa izomeriya turlari uchraydi, har biri bo'yicha misollar ko'rsatamiz va bir nechta misollar orqali o'sha spirtlarda izomeriyani topishda qulayroq usullarini, tartibli usullarni ko'rsatamiz. Xo'p, spirtlarda 3 xil izomer uchraydi ekan: zanjir, holat va sinflararo izomer. Endi shuni bitta modda misolda ko'rib chiqamiz. Aytaylik, mana misol uchun bizga mana yig'masini yozib aytmayman-da, mana qisqartirib yozaman. Butanol berilgan bo'lsini. Shuni 3 xil holat bo'yicha ko'rib chiqamiz. Birinchisi zanjir. Zanjir izomer. Zanjir izomerida OH o'sha o'rni birinchi o'rinda turaveradi. Ya'ni qanaqa bo'lsa shu turadi. Faqat mana bu yerdagi radikalimiz tarmoqlanadi. Misol uchun mana shu butanolimizni zanjir izomeri bo'yicha ko'radigan bo'lsak, mana 4 ta ugleroddan bittasini o'zi mana bu yerga qo'yib tarmoqlaymiz. Misol uchun yoki yana bitta uzib mana bu yerga qo'yishimiz mumkin. Yoki boya birinchi uzganimizni birinchi uglerodga qo'yib ham qilishimiz mumkin ekan. Mana shunaqa e'tibor bering. OH har doim birinchida turibdi. Faqat radikalni o'sha normal holatidan tarmoqlangan holatiga o'tdi. Bu zanjir izomeriya. Ikkinchisi xuddi shuni holat izomeri bor. Holat. Xo'p, holat izomerida zanjirning ko'rinishi o'zgarmaydi. Normal bo'lsa normalligicha turadi. OH-ni birga qo'ygan bo'lsangiz, keyingi navbatda OH-ni siljitasiz. Ya'ni bu yerda faqat OH-ning holati, zanjir holatini o'zgartirmaydi. OH o'sha siljib o'rnini o'zgartiradi. Endi masalan butanol 1 bo'lsa, unga holat izomeri butanol 2. Boshqa yo'q. Yana bitta siljitsangiz, yana butanol 2 bo'ladi, yana bitta siljitsangiz butanol 1 da o'z bo'lib qoladi. Boshqa yo'q. Endi uchinchisi sinflararo ekan. Mana sinflararoni o'zini yozib qo'ying. Izomerimiz o'zi kerak emas ekan. Aro. Xo'p, bunga o'zi shu spirtga sinflararo izomer bu oddiy efir hisoblanadi. Oddiy efir. Endi misol 4 talik bo'lsa, shuni mana bittasini olib qolib, o'rtaga kislorod qo'yib, bu yoqqa 3 tasini qo'ysak bo'ladi.
yoki ikkitasini olib qolib, ikkita emas, bittani o'zini olib qolib, mana bu 3 talikni, ya'ni propil edi, izopropil qilsak bo'ladi. Yoki bu yoqqa ikkita olib qolsak, bu yoqqa ham ikkita qoladi. Mana o'zi 3 xil bor ekan. O'sha uchlasini ham yozib berdim. Demak, izomeriyani o'sha spirtlarda izomeriya holatlarini ko'rdinglar, qaysi turlarga bo'linishini. Endi sizga qachon qaysi birini yozish kerak degan savol tug'iladi-da. Misol, mana butanol 1 ning zanjir izomeriyalarni yozing desa, buni yozasiz. Holatda yozing desa, buni, sinflar desa, buni. Yoki shunchaki mana shu butanolning izomeriyalarni yozing desa, ya'ni mana shu Cetur H10 ga to'g'ri keladigan spirtlarni yozing desa, unda zanjir bilan holatni yozing. Ya'ni spirt degani uchun. Agar Cetur H10 ga to'g'ri keladigan barcha moddalar yozing desa, unda sinflar ham kirib ketadi. Ya'ni oddiy efir sifatida ham yozishingiz kerak bo'ladi. Ana endi bu bir atomli spirtlarda izomer kimdan boshlanadi va bir nechta moddalarda qanaqa topilishini demak sizlarga ko'rsatib beramiz. Xo'p, boshladik. Demak, bir atomli spirtlarda izomeriya o'sha propanoldan boshlanar ekan. Ya'ni C3H7OH dan boshlanar ekan. Buni yozadigan bo'lsak, qarang, nimaga asoslanib yozish kerak buni? O'sha 3 talik uglerodli alkan kim bo'lsa, shuni izomerlarini yozib, OH-larni qo'yib chiqishimiz kerak ekan. Endi mana C3 deb boshlanyapti, propan. Propanning izomeri yo'q, propan o'zi bitta. Lekin mana shu propanga OH-ni 2 xil qo'yish mumkin mana. OH-ni 2 chekkaga qo'yganimiz mana bitta variant bo'ladi. Bu yoqqa qo'yganingiz ham o'sha propanol 1 bo'laveradi va OH-ni o'rtaga siljitsangiz endi boshqa modda bo'ladi. Propanol 2. Endi ikkinchisi, misol uchun butanol Cetur H9OH bo'lsa, butanol mana alkandan butanga to'g'ri keladi. Butanni ikkita izomeri bor. Normal butan bor. Birinchi normal butanni o'zlayman. Normal butanda OH-ni 1 bilan, ya'ni boshi bilan oxiriga qo'yganingiz bitta modda, butanol 1. Endi yana bitta siljitsangiz butanol 2 bo'ladi. Bu normal butanda boshqa OH qo'yib bo'lmaydi. 3-4 yo'q, 1-2 bilan bir xil bo'lib qoladi. Endi bundan tashqari butanni mana bunaqa 2 metil propan degan ko'rinishi ham bor. Bunga ham OH-ni 2 xil holatda joylashtirsa bo'ladi. Keyin yana bitta narsa, OH-ni asosiy zanjirga qo'ying. Radikalga qo'ysangiz takrorlanib qoladi. Ya'ni mana bu yerda qo'yganim bilan 2-3 ta qo'yganim bitta modda va endi o'rtasidan chiqaramiz. Mana bu yerga ham OH qo'yishimiz mumkin ekan. Shu bilan bo'ldi mana. Butanda 2 ta edi, butanolda 4 ta ekan. Ya'ni har bitta izomeri ikkitadan OH-ni o'rnini siljitib farqlash mumkin ekan. Endi yana bitta yordam bo'lish uchun sizlarga uchinchisini ham qo'yib beramiz. Ya'ni pentanolni mana C5H11OH-ni. Demak, pentanni eslasanglar, pentanda 3 ta izomer. Shuning uchun ham boya aytdim, alkanlar chuqurroq o'rganinglar deb, chunki misol mana pentanda nechta izomer borligini esingizdan chiqarib o'rgan bo'lsangiz, pentanolni yozishga qiynalasiz. Butanda 2 ta edi, pentanda 3 ta, giksanda 5 ta. O'sha holatlarni yozib OH-ni qo'yib chiqishingiz kerak. Demak, boshladik mana. Pentani bilan birinchisi normal pentan degani bor. OH 2 chekkaga qo'yganim bitta variant pentanol 1 ni beradi. Endi bitta siljitsam pentanol 2 ni beradi, yana bitta siljitsam pentanol 3 ni beradi. Bizga shu holatda kerak. Ya'ni normal pentanni o'ziga OH-ni mana 3 ta joyga qo'ydik. Bu tugadi. Pentanning ikkinchi izomeri 2 metil butan hisoblanadi. Bu yerda mana asosiy zanjirga qo'yamiz faqat dedim va qarang, 4 ta uglerod turibdi, 4 talasi 4 xil. Chunki mana 2 chekkadagi bir xilmi desak yo'q. Chap tomondagisiga metr yaqin, o'ng tomondagisida metr uzoq. Keyin mana 2 3 ham bir xil emas. 2 ga metr bor, 3 ga yo'q. Shuning uchun buni har bir joyga qo'yilgan OH har xil turli vaziyatga olib keladi.
simmetrik emas, ya'ni mana bu yerga ham OH qo'ysangiz boshqa modda bo'ladi. O'zi bir qarashda har xil modda yasaganingiz ko'rinib turibdi. Mana bu yerga ham OH qo'ysangiz bo'ladi va oxirgisi eng chekkaga. Ya'ni chap tomondan eng chekkaga qo'yish ham mumkin mana. Mana to'rt xil holatda radikalga qo'ymang. Radikalga qo'ysangiz takror qilib qo'yasiz mana. Radikalga qo'ysangiz mana shu 4-chi bilan bir xil bo'lib qoladi, o'ndan almashib. Ya'ni OH qatnashgan tomondan raqamlanadi-da. Hozir unga ham to'g'ri qaytib kelamiz hali u narsaga. O'sha nomenklatura mavzusida. Endi pentani oxirgisi qoldi. 2,2 dimetr propan ekan. Mana ikkita radikalga qo'ya olmaymiz. O'rtaga ham qo'ya olmaymiz, chunki u to'rtlam cho'kib yuradi. Boshqa qo'li yo'q. Demak, ikki chekkaga qo'ysak bo'ladi va ikkalasi ham bir xil moddani beradi bizga. Mana bu yoqqa qo'ysangiz ham o'sha tomondan raqamlar, bu yoqqa qo'ysangiz ham o'sha raqam tomondan raqamlanadi. Shunda mana e'tibor bering, oddiy pentanni o'zida 3 ta edi zamiri. Mana hozir pentanolda mana 3 ta, 4 ta, bitta, jami 8 ta bo'lib ketdi. Keyingisi geksanolga o'tsangiz yana ham misol 5 tani chizib har biriga OH'ni joylashtirib chiqishingizga aytaylik to'g'ri keladi. Shu bilan mana izomeriya mavzusini ham qisqacha tanishdik. Endi u yog'i har xil misol kelishi mumkin. Aytaylik, misol geksanolni asosiy zanjirida 4 ta bo'lgan nechta izomeri bor deb kelib qolishi ham mumkin. Asosiy zanjir 4 ta qilasiz. 4 taga misol uchun 2 ta metilni joylashtirasiz va OH joylashtirasiz. U alkamda ham bor edi. Misol geksanning asosiy zanjirida 4 ta bo'lgan, asosiy zanjir 4 ta bo'lgan nechta izomeri bor derdi. Bunga ham xuddi shunaqa topib olib, keyin OH'ni joylashtirib chiqishingiz kerak bo'ladi. Uni yana keyinchalik misol orqali ham yana to'liqroq ko'rishingiz mumkin. Hozircha izomeriya rejasini tugatamiz. Xo'p, endi 5-rejaga o'tamiz. 5-rejamiz bu nomenklatura hisoblanadi. Nomenklatura bilan demak batafsil tanishib chiqamiz. Xo'p, nomenklaturani odatdagidek 3 ga bo'lib o'rganamiz. Demak, birinchisi trivial deb qo'yamiz yoki tarixiy desak ham bo'ladi. Tarixiy, trivial, tasodifiy, hammasi bitta ma'noda. Xo'p, demak, tarixiy nomlar mavjud spirtlardan. Xo'p, qarang, birinchisi metanol. Metanolni bitta nomi yog'och spirti. Yog'och spirti yoki karbinol ham deyiladi. Karbinol. Ikkinchisi etanolni nomi bor ekan, C2H5OH. Xo'p, etanolni nomi demak vino spirti deyilar ekan. Xo'p, bundan tashqari 5 talik pentil, ya'ni pentanol spirti nomi bor ekan. Buni amel spirti deylar ekan. Xo'p, yana bitta katta vakili bor. 16 talik C16H33OH nomi bor ekan. Setil spirt deylar ekan. Demak, bular tarixiy nomlar hisoblanadi. Ana endi keyingi qadam ratsion nomenklaturaga o'tamiz. Xo'p, demak 2 deb qo'yamiz. Ratsional. Xo'p, ratsional haqida gaplashadigan bo'lsak, qarang. Radikal nomi plus spirt so'zini qo'shib yasalar ekan. Radikal mana alkam bo'lsa, anni elga o'zgartirsak radikal bo'lardi. Demak, alkil plus
spirt so'zi. Alkil bilan demak spirt so'zini qo'shar ekanmiz. Misol uchun mana CH3OH bo'lsa, buni mana metil spirt deykanmiz. Ya'ni radikal nomi OH spirt deb o'qiymiz. Yoki mana C3H7OH bo'lsa, propil spirt deykanmiz. Endi bundan tashqari agar radikalimiz tarmoqlansa, uni lamchiligiga qarab aytish ham mumkin. Misol uchun mana shu bo'layotgan bo'lsa, buni OH birlamchi uglerodga birikkan, mana birlamchini dumaloq qolardik. Birlamchi uglerod birikkan uchun buni birlamchi butil spirt desak bo'ladi. Endi xuddi shuni ikkilamchi holati ham bor. Mana buni ikkilamchi butil spirt desak bo'lar ekan. Yoki xuddi shuni uchlamchisi ham bor. Uchlamchi butil spirt yoki izo holati ham bor. Izo butil spirt. Mana buni ikkilamchini bilasizlar 5 burchakka olib qo'yardik. Uchlamchini 3 burchakka. Endi mana bu yog'i izobutil, bu tushunarli. Yoki bundan ham murakkabroq bo'lsa, boshqacha ratsional nomenklatura ham bor. Xo'p, uni ko'ramiz, qarang. Misol uchun boya biza mana bu metanolni tarixiy nomenklatura bo'yicha karbonil dedik. Karbonil emas, karbinol dedik, Endi ratsional nomenklaturaning boshqa turida, ya'ni murakkabroq bo'lganini nomlash uchun xohlagan spirtda mana shu hashlarni radikalga almashingan deb tasavvur qilinadi. Mana COH qismi asos qilib olinadi, qolganlar radikal sifatida o'qiladi. Oxirida karbinol so'zi qo'shiladi. Bu narsa alkallarda ham bor edi. Mana misol uchun etanolni nomlab ko'rsak. Mana ikkita, mana bu CH3OH dan bittasi metilga almashgan. Bu yog'i mana karbinol. Nomini o'qiydigan bo'lsak, mana metil karbinol. Yoki misol propanolni ko'radigan bo'lsak, mana bu qismi karbinol, bu yog'i mana etil. Nomlaymiz desak, etil karbinol. Yoki radikalni kattalashtirsak, mana shu COH qismini olinadi, qolgan 3 ta metil o'qiladi. Shunda buni nomi trimetil karbinol misol uchun. Yoki har xil radikallar qo'ysak, misol uchun mana shuni nomlash kerak bo'lsa, mana COH qismini alohida olsak, metil, etil va izopropil radikallar bo'lyapti. Ketma-ketida o'qisak, buni kichigidan boshlab metil, etil, izopropil karbinol bo'ladi. Menimcha tushundinglar bunaqa nomlash turini. Endi masalada har qaysi biri kelib qolishi mumkin. Shuning uchun har birini ko'rsatdim.
Endi 3-turi sistematik nomenklaturaga to'xtalamiz. Demak, yozib olamiz. 3-turi sistematik. Sistematikni IUPAC ham deyiladi mana. IUPAC desak ham bo'ladi. Buni o'zining tartiblari bor. Hozir shu bilan tanishib chiqamiz. Xo'p, demak boshladik. Sistematik nomenklaturani nomlash uchun birinchi qadam OH qatnashgan eng uzun zanjir deb tanlanadi. Ikkinchisi raqamlash OH yaqin tomondan bo'ladi. Endi u yog'i davomi nima bo'ladi qarang. Davomi alkanniki bilan bir xil mana. Davomi alkan bilan bir xil. Bu nima degani? Agar OH ikki tomonda ham bir xil uzoqlikda joylashgan bo'lsa, unda radikallarga qaraladi. Radikal yaqin yoki uzoqligiga. Misol, ikki tarafdan ham radikal bir xil bo'lsa, unda radikal kam ko'pligiga qaraladi. Yoki har xil radikallar bir xil uzoqda joylashsa, alfa-betga qaraladi. Ya'ni alkanda ham xuddi shunaqa narsa bor, bu yerda ham xuddi shunday. Demak, shu bo'yicha keyin endi bitta anaqa qilib ko'ramiz. Nomlab ko'ramiz. Mana bir nechta modda yozib beramiz sizlarga. Mana bu birinchisi. Bu ikkinchisi. Pastdan uchinchisini chizamiz. Misol uchun men bu yerdan bitta metal qo'yib qo'yaylik. Mana shunaqa moddalar berilgan bo'lsin. Shularni nomlaganimda o'zi ko'rinadi. Misol uchun birinchisida mana OH qatnashgan eng uzun zanjir mana ko'rinib turibdi o'zi. Demak, raqamlaymiz desak, OH chap tomonga yaqin turibdi. Metalga qaramaymiz, birinchi OH-ga mana. 1 2 3 4 5. Demak, boshladim. 4-da metal ekan, shuning uchun mana 4 metal deyman. Asos zanjir 5 ta bo'lgani uchun mana pentan deymizda ol so'zini qo'shadik, eslasanglar. Pentanol. Keyin OH-da uni ko'rsatamiz. Mana pentanol 2. 4 metal pentanol 2. Keyingisida agar asosiy zanjirda mana shu deb o'ylayotgan bo'lsangiz, xato qilasiz. To'g'ri, eng uzuni shu, lekin u yerda OH qatnashmadi. OH pastga qolib ketdi. Shuning uchun uni ololmaymiz. Eng uzun zanjir mana bu yerdan chiqib, bu yoqqa qarab ketgani bo'ladi. Shunda mana bu etilimiz radikal hisobida ketadi. Raqamlaganda ham mana bu 1, mana buni 2, 3, 4, 5 desak, 2 da demak etil ekan. Mana 2 etil. Demak, pentanol 1 bo'ladi. 5 talik zanjir bo'lgani uchun mana pentan ol so'zini qo'shamizda pentanol 1 deymiz. Yoki mana 3-chisi. Xo'p, 3-chisida ham misol uchun eng uzun zanjir sifatida mana bu yerdan chiqib bunaqasiga ketish eng uzun, lekin u yerda OH mana chekilda qolib ketyapti. Shuning uchun unaqa qila olmaymiz. Mana shu to'g'ri zanjirimiz bizga eng uzun bo'ladi.
Shunda raqamlasak mana 1 2 3 4 5 6 7 8 bo'lyapti. Mana bu metil bilan mana bu normal butil yoki birlamchi butilimiz radikal sifatida kelyapti. Shunda mana boshladik. Nomlaymiz desak mana 3 birlamchi butil. Chunki mana shunchaki butil desam qaysiligi noma'lum bo'lib qoladi-da. Shuning uchun mana birlamchi butil dedim. Keyin 5 metil oktanol bo'ladi 8 ta bo'lgani uchun mana oktanol demak OH 2 da turgani uchun oktanol 2 bo'ladi. Xo'p, shu bilan nomenklatura rejasi, ya'ni 5-rejamiz ham tamom bo'ldi. Xo'p, endi 6-rejaga o'tamiz. 6-rejamiz tabiatda uchrashi. Ya'ni tabiiy holatda uchrashda. Xo'p, qarang, og'zaki aytib ketaman, balki yozishim ham mumkin. Qarang. Metanol bilan etanol sof holatda kam uchraydi. Lekin o'simliklardan olinadigan efir moylarida va o'sha o'simliklarda a'zolarda qaysi qismlarida uchraydi tabiiy holatda. Endi oddiy va murakkab efirlar holida esa keng tarqalgan. Mana misol uchun oddiy efirga dimetil efir yoki metil etil efir yoki murakkab efir holatida mana hid o'zidan qaysidir mevani hidini yoki ta'mini beradigan efirlarimiz bor. Murakkab efirlar. Misol uchun metil atstat, metil formiat yoki metil butirat degan efirlarimiz bor. Mana shunaqa holatda keng uchraydi. Ya'ni tabiatda erkin holatda emas, asosan efirlar holida uchrar ekan. Buni qo'shimcha ma'lumot sifatida berib ketyapman. Shu bilan 6-rejamiz ham tamom. Xo'p, 7-rejaga o'tamiz. 7-reja bizda olinishi. Xo'p, olinishini ikki xil asosda o'rganamiz. Birinchisi laboratoriyada, mana A deb qo'yay. Laboratoriyada. Xo'p, laboratoriyada birinchisi murakkab efirni kislotali yoki ishqoriy muhitda gidroliz qilish. Shuni mana 1 deb yozamiz. Misol uchun birorta birikma yozmaydi, umumiy formula bilan yozay. RCOO R1 ko'rinishda bo'lsa, kislotali muhitda gidroliz qilish deganda bu yerda mana bu vodorod kationi, ya'ni kislotali muhitda yuruvchi vodorod kationi katalizator vazifasida keladi. Aslida suv orqali bo'ladi bu. Shunda mana RCOOH bu yoq mana R1OH, ya'ni mana shu yerdagi mana spirt sintez qilindi. Yoki ikkinchi holat, xuddi shu murakkab efirni ishqoriy muhitda ham gidroliz qilish mumkin. Bu yerda ishqorda o'zi qatnashadi. Va mana bu metal qismi kislota qoldig'iga, OH esa spirt qismiga boradi. Ya'ni mana RCOKali plus R1OH. Mana R va R1 nimaligini tushundinglar, ha? Ya'ni bular radikallar. Misol bittasi metil, ikkinchisi etil yoki ikkalasi ham metil bo'lishi mumkin. Bir xil yoki har xilligini ahamiyati yo'q. Har holda ikkalasi ham radikal bo'lishi kerak. Bu o'sha ishqoriy yoki kislotali muhitda gidroliz qilish. Ana endi uchinchisi galogen alkan bor. Galogen alkan, ya'ni o'sha alkandagi bitta vodorodni o'rniga galogen kelsa, shuni galogen alkan deymiz. Shunga ishqorning suvli eritmasini ta'sir ettirib. Misol uchun mana CH3 CH2 mana brom bo'lsin, ha. Mana shunga aytaylik, mana kaliy ishqorning
Suvli eritmasini. Spirtlini bilasizlar, alkillarda o'tganmiz, u boshqacha ta'sir bo'lardi. Suvli eritmasida mana shu kaliy bilan brom o'zi birlashadi-da, ya'ni kaliy bromni olib ketadi-da, o'rniga OH tashlab ketadi. Shunda mana CH3 CH2 OH plus kaliy bromid degan demak tuzimiz hosil bo'ladi. Bu ko'rsatilgan usullarimiz demak faqat laboratoriya usuli ekan. Endi ikkinchisi, ya'ni mana bu B deb yozamiz. B'si bu sanoatda. Xo'p, sanoatda boshladik. Sanoatda birinchisi is gaziga vodorod qo'shib. Is gaziga vodorod qo'shib, misol uchun mana metanolni sintez qilishimiz mumkin. Mana bu yerga 2 qo'yib qo'ysak, reaksiyamiz teng. Yoki ikkinchisi bor. Alkillarga mana CnH2 deb qo'yaylik. Mana shu alkillarga to'g'ridan-to'g'ri suv ta'sir ettirish orqali ham bo'lishi mumkin ekan. Misol mana CnH2 plus 1 OH chiqadi va bu mana Markovnikov asosida boradi. Markovnikov qoidasiga asosan boradi. Ya'ni Markovnikov qoidasi mana misol uchun bitta propin misolida ko'rsataylik. Suvni mana HOH deb yozsak bo'ladi. Markovnikov nima deydi? Mana shu qo'shib bog'da suv orqali to'yintirayotganimizda vodorodi ko'p bo'lgan uglerodga vodorod, ya'ni qo'shib bog'da tutgan ikkita ugleroddan vodorodi ko'piga vodorod, kamiga OH boradi. Agar ikkalasining ham vodorodi teng bo'lsa, u yerda ahamiyati bo'lmaydi. Misol uchun mana butin 2 da bo'lmaydi. Shunda mana CH3 CHOH yana CH3 ga o'tadi. Endi mana shu yerda yana bitta qo'shimcha qilib ketaylik. Markovnikovga teskari boradigan reaksiya ham bor. Xuddi shu reaksiyani yozib, mana misol uchun xuddi shu propinga suv ta'sir ettirishimiz mumkin. Markovnikovga teskari boradigan ham bor, faqat unda mana bu yerda mana vodorod peroksid degan katalizator qo'shilgan bo'ladi. Buni xarash effekti deyiladi. Ya'ni Markovnikov aytgan qoidani teskarisi bo'ladi. O'sha vodorod peroksid shunaqa ta'sir doirasiga ega bo'ladi. Ya'ni mana bu yerdagi vodorodimiz vodorod kamiga boradi, OH'imiz esa vodorod ko'piga boradi. Buni asosan shu yozma ishda 42 da yozayotganingizda yaxshilab e'tibor bering. Stilkani ustida xarash effekti deb yozilgan bo'lishi ham mumkin. Yoki vodorod peroksidni formulasi ham yozilgan bo'lishi mumkin. O'shanda teskari ish qilasiz. Shunda mana CH2 mizga OH keladi, mana CH2 OH, keyin CH2 CH3 degan ko'rinishga keladi. Ya'ni bunaqa turi ham bor. Xo'p, endi keyingisini ko'rsatamiz, keyingi usul. Bu demak biokimyoviy usul deyiladi. O'sha sanoatda olinishda 3-reaksiyasi bu. Biokimyoviy usul deb qo'yaylik. Ya'ni glukoza, mana bizda bilamiz glukoza C6H12O6 degan modda bor. Shuni bijg'itish orqali ham spirt olish mumkin. Bijg'ish asosan mana shu usulda ko'p olinadi. Bunda mana 2 mol etanol plus 2 ta karbonat angidrid ajralib chiqadi mana. Bunaqa usulimiz ham bor. Bularni hammasini yodlab, masala kelganda ishlata oladigan darajada o'rganishlaringiz kerak bo'ladi. Xo'p, shu bilan 7-rejamiz olinishi degan rejamizni ham tamomladik. Xo'p, ana endi 8-rejamizga o'tamiz. Fizik xossalari. Xo'p, fizik xossalari ham muhim hisoblanadi. Misol uchun shu paytgacha ko'rgan birikmalarimizda ko'pchiligida dastlabki vakillari gaz bo'lgan.
to'g'ri, arellarda suyuqlik edi dastlabki vakillari ham. Lekin undan oldingi misol alkan, siklalkan, alkin, alkadiyen yoki alkinlarda hammasi dastlabki vakil gaz edi. Lekin bu yerda unaqa emas. Bular dastlabki vakili mana C1 dan C4 gacha, ya'ni metanoldan butanolgacha harakatchan hidli suyuqlik hisoblanadi. Harakatchan uchuvchan desa ham bo'ladi. Harakatchan mana qavsida uchuvchan deymiz. Hidli suyuqlik, hidi o'tkir. Hidli suyuqlik. Mana shu ma'lumotni bilishimiz bizga qanday yordam beradi desa, misol uchun mana gazlar aralashmasiga oid masala kelib qolsa, aralashmalarga oid bo'lsa, misol qaysidir spirt berilgan bo'lsa ichida o'rtacha molyar massani hisoblashga u ishlatilmaydi. Misol mana aytaylik, o'sha is gazi bilan vodorod kirishib metanolni hosil qilsa va is gazi bilan vodorod qisman ortib qolgan bo'lsa, hosil bo'lgan eng o'rtachani hisoblashda ana hosil bo'lgan metanol olinmaydi, chunki u suyuqlik. Eng o'rtacha bizga gazlar uchun ishlatiladi. O'sha is gazi bilan vodorodni ortgani bo'yicha hisoblanadi. O'sha vaqtda xato qilib qo'ymaslik uchun, demak, spirtlarda dastlabki vakilning orasida ham gaz yo'q. Ya'ni suyuqlik bilan boshlanishini bilamiz. Endi keyingisi C5 dan, ya'ni o'sha pentanoldan C5 dan C11 gacha hidsiz suyuqlik ekan. Hidsiz. Qarang, mana bu yerda farq bor. Dastlabki 4 ta vakili suyuqlik edi, to'g'ri, keyingisi ham suyuqlik, mana 5 dan 11 gacha. Lekin dastlabki 4 vakili harakatchan, ya'ni uchuvchan. Ochiq havoda qo'ysiz qanchadir vaqtdan keyin uchib ketadi. C5 dan C11 gacha shunchaki suyuqlik, harakatchan emas. Ham bundan tashqari hidsiz hisoblanadi. Endi keyingisi C12 dan bu yoq ketadi, ya'ni C12 dan boshlab hidsiz qattiq modda ekan. Qattiq moddalar hisoblanar ekan. Ham hidi ham yo'q ekan, ham qattiq moddalar ekan. Endi qarang, yana bitta fizik hodisa, mana qarang. Normal spirt bilan tarmoqlangan, mana I deb qo'yaman, ya'ni izo holati. Mana shu ikkalasini qaynash va suyuqlanish temperaturasini solishtirsak, normalligi baland bo'lar ekan. Yozib qo'ying, mana T suyuqlanish va T qaynash bo'yicha normali izo holatiga yuqori ekan. Mana misol uchun propanol spirtniki izopropanoldan qaynash va suyuqlanish harorati yuqori ekan. Bu bo'yicha ham misol so'rab qolishi mumkin. Keyin bundan tashqari yana bir hodisa, qarang. Misol uchun bizda mana spirt bor. Keyin oddiy efir bor. Keyin alkanni xlorli xoslasi bor. Mana CnH2n+1 xlor, ya'ni monoxlor alkan bor. Mana shu holatda yana o'sha qaynash va suyuqlanish harorati spirtda eng yuqori, oddiy efirda o'rtacha, galogenli, ya'ni monogalogen alkanda eng kichik ekan. Misol uchun aytaylik, mana bunaqa desak bo'ladi. Mana C2H5OH, CH3OCH3, C2H5 xlor. Ya'ni mana etanol, dimetil efir va etil xlorid solishtirsak, etanolda eng katta, dimetil efirda o'rtada, etil xloridda eng kichik ekan. Mana yozib qo'yamiz. TS va TQ bo'yicha solishtiruv. Nima uchun spirtda oddiy efir va etil xloridga nisbatan qaynash va suyuqlanish harorati yuqori deyilsa, bunda mana sababi deb qo'yaylik. Vodorod bog' bor ekan bunda. Mana vodorod
mavjud. Eslasangiz suvda ham vodorod bog'i mavjud edi. Shuning uchun ham misol uchun suvda ham yoki mana oddiy mana spirtimizda ham qaynash temperaturasi 100 ga yaqin, 100 ga yaqin atrofda. Oddiy fer yoki boshqa vodorod bog'lanishi mavjud bo'lmagan sinflarda aytaylik o'sha qaynash va suyuqlanish temperaturasi nisbatan pastroq bo'ladi. Nima uchun shunaqa desam, bizlar berayotgan temperaturamiz birinchi navbatda vodorod bog'ida o'sish uchun ketadi. O'sha vodorod bog'lanishi bor bo'lgan birikmada. Undan keyin moddani o'zini qaynatish yoki suyuqlantirish uchun sarflanadi. Shuning uchun demak, spirtlarda vodorod bog'i mavjud va bu uchun ular yuqori temperaturada qaynash va suyuqlanish xususiyatiga ega bo'ladi. Demak, fizik xossalar hozircha shu. Buni ham yakunlaymiz. Xo'p, demak, boshladik. 9-rejamiz kimyoviy xossalari hisoblanadi. Kimyoviy xossalari. Xo'p, endi kimyoviy xossalarga to'xtaladigan bo'lsak, qarang. Spirtlarda deyarli neytral hisoblanadi. Deyarli neytral deyarli neytral, ya'ni 7 ga yaqin hisoblanadi. Buni muhiti suvga yaqin. Shuning uchun ham bu ishqorlarda hech qaysisi bilan kirishmaydi spirtlar. Ishqoriy metallar o'zi bilan kirishi mumkin, lekin ya'ni ishqorlar bilan kirishmaydi, chunki muhiti neytral. Xuddi suv ishqorlar bilan kirishmagani kabi, ya'ni eritadi faqat. Spirt ham xuddi shunday ishqor bilan kirishmaydi, lekin eritadi. Endi bu yerda qarang, yana bitta ma'lumot. Mana spirtlarda lamchiligi bo'yicha reaksiyon qobiliyatini solishtiradigan bo'lsak, mana 1 lamchi, 2 lamchi va 3 lamchi spirtlarni oladigan bo'lsak, bu yerda 1 lamchidan ko'ra 2 lamchi, 2 lamchidan ko'ra 3 lamchini reaksiyon qobiliyati kuchliroq ekan. Bu ham sizdan savol sifatida so'rab qolinishi mumkin. Misol mana butanol 1, butanol 2, ya'ni o'sha 1 lamchi butil spirt, 2 lamchi butil spirt va 3 lamchi butil spirt so'rab qolinsa, eng kuchlisi 3 lamchi butil spirt bo'lar ekan. Xo'p, endi qarang. Biza spirtlarga oid, ya'ni spirtlarning kimyoviy xossalarini bir nechta guruhlarga bo'lib o'rganamiz. Shunda sizlarga qulayroq bo'ladi. Demak, mana birinchisi OH-dagi vodorod atomi hisobiga boradigan reaksiyalar. Yozamiz. Mana OH guruhi, spirtdagi OH-dagi H atomi hisobiga boradigan reaksiyalar degan so'zlar yozitmayman. BR deb qisqartirib yozib qo'yaman. Xo'p, bunga qaysilar misol qilsak bo'ladi? Aytaylik, spirtga boyaga aytganimdek aktiv metal qo'shish. Misol mana kaliy metalni qo'shish. Vodorodni siqib chiqaradi. Xuddi suvga kaliy qo'shsam vodorod siqib chiqaradi. Bu yerda ham xuddi shunday mana RO kaliy plus H2 deb yozib qo'yamiz. Mana bu yerga 2, bu yerga 2, bu yerga 2 qo'ysak bo'ldi. Endi mana buni sinfini yozib ketaylik. Mana shu spirtni metalli birikmasini nima deyiladi desa, misol mana shuni kaliy bo'yicha aytadigan bo'lsak, mana kaliy alkogoliyat deyiladi. Kaliy alkogoliyat deyiladi. Misol etanolli kaliyli birikmasi bo'lsa, kaliy etilat deyiladi. Alkogol degan so'z bu yerda spirt ma'nosida kelyapti. Alkogoliyat, ya'ni mana at qo'shimchasi xuddi tuzga o'xshab qo'shilyapti. Tuzsimon birikma bu. Xo'p, endi bundan tashqari yana qanaqa reaksiyalar bo'lishi mumkin? Mana bu rim raqamni qo'yaylik, mana 1. Xo'p, ikkinchisi yana o'sha OH-dagi H hisobiga boradigan reaksiyalarni yozyapmiz. Spirtga karbon kislota qo'shish. Xo'p, mana ROH plus
aytaylik mana HOOS mana SH3 mana sirka kislota bilan aytaylik spirt kirishtirmoqchimiz. Mana shu murakkab efir bilan suv hosil bo'ladi, faqat o'sha suv qaysi guruhlar hisobiga degan joyi bor-da. Eslab qoling, suvda H bilan OH hisobiga hosil bo'lsa, OH har doim kislotadan ketadi. OH har doim kislotadan ketadi. Mana shuni eslab qoling. H har doim spirtdan ketadi. Shunda mana RO SH3 plus suv. Endi buni qanaqa aniqlashgan desa, bu bo'yicha tajriba o'tkazib ko'rilgan. Xo'p, tajriba qanday? Mana yozib qo'yamiz. O'sha OH qaysidan ketyapti? Spirtdan ketyaptimi yoki karbon kislotadanmi degan joyi bor-da. Xo'p, nima qilingan? Ular mana misol mana metanolni oladigan bo'lsak, metanoldagi mana kislorodni 18 lik izotop olingan. Mana o'zi odatda 16 lik qilib yozamiz, lekin bu yerda ataylab 18 lik izotop qilib olingan va unga misol aytaylik mana sirka kislotani qo'shishimiz kerak. Sirka kislotani endi men bu yerda karboksil guruhini teskari qilib yozaylik, qulayroq bo'lishi uchun. Shunda qarang nima bo'lgan? OH bundan, H bundan ketganning hisobiga mana suv hosil bo'lsa, mana bu yerda bu yog'ida SH3 O mana 18 ligi keyin mana O S SH3 ga aylangan. Ya'ni bu yerda ular qayerdan bilgan mana shu 18 lik kislorod bu yoqqa qolib ketayotgan, ya'ni OH karbon kislotadan ketayotgan. Suvni tekshirishgan. Suvni tekshirishsa, tarkibida mana bu 18 lik kislorod mavjud bo'lmaganini hisobiga, demak 18 lik kislorod suvda bo'lmadimi? Demak, u murakkab efir ichida qolgan. Shundan bilamizki, demak spirtdan H, kislotadan OH ketar ekan. Shunda mana murakkab efir hosil bo'ldi. Tajriba orqali qaysi biridan H, qaysi biridan OH ketishini bilib oldik. Bundan tashqari bu yerda aynan karbon kislota bo'lishi shart emas. Misol uchun bu yerda mana anorganik kislota ham bo'lishi mumkin. Misol uchun mana nitrat. Boya aytdik, kislotadan OH ketadi dedik. Mana nitratni HO2 deb yozsak o'zimizga qulayroq bo'ladi. Chunki mana OH undan ketadi mana. Shuni o'qiydigan bo'lsa mana RONO2 deyiladi. Buni misol o'qiyman desam, mana radikalli alkil deylik. Misol SH bo'lsa metil, CH bo'lsa etil va hokazo. Plus nitrat so'zi qo'shiladi. Mana shu joyga e'tibor beringlar. Chunki NO2 guruh bor bo'lgan boshqa sinf ham bor-da, u nitro birikma deyiladi. Unda kislorod ikkita bo'ladi. Bu yerda mana hozir ONO2 ni yig'sak NOH bo'lib qoladi-da. Shuning uchun mana misol metil nitrat, etil nitrat, ya'ni nitrat qo'shimchasi qo'shiladi. U mana nitroligi u boshqa sinf, uni keyin azotli birikmalarda o'tamiz. Yoki mana sulfat kislota qo'shishingiz ham xuddi shunday. Alkil plus sulfat so'zlari qo'shilib yasalaveradi. Mexanizmi ham xuddi shunday. Keyin yana bitta narsa, karbon kislota bilan spirtdan hosil bo'lgan birikmani murakkab efir desak, anorganik kislota bilan spirtdan hosil bo'lgan birikmani ham baribir murakkab efir deymiz. To'g'ri, bu anorganik kislota, lekin baribir kislota u, qaysi sinfga taalluqli bo'lsa ham. Kislota bilan spirtdan har doim murakkab efir hosil bo'lar ekan. Xo'p, demak bu birinchi qismi edi. O'sha OH dagi H hisobiga boradigan reaksiyalar. Endi mana ikkinchi qismga o'tamiz. Ikkinchi qismga o'tamiz. OH hisobiga boradigan reaksiyalar bor ekan mana. OH hisobiga boradigan react deb qo'yaman. 3 ta nuqta reaksiyalar. Xo'p, bularni ham bir boshdan boshladik. Birinchisi spirtga kislorodsiz kislota qo'shish. Misol uchun mana H yod qo'shish, nima bo'ladi? Spirtdan OH ketadi, H yoddan vodorod ketadi. Shunda mana qolib ketgan R bilan yod, mana R yod, ya'ni
monogalogen alkan bilan bu yoq mana suvga aylanadi. Qaranglar, farqi bor ekan. Spirtga kislorodli kislota qo'shsak, spirtdan H ketuvdi. Kislotadan OH ketuvdi. Endi spirtga kislorodsiz kislota qo'shadigan bo'lsak, OH spirtdan H kislotadan ketyapti. Nima uchun? Chunki kislorodsiz kislotada OH'ni o'zi yo'q-da, ya'ni bu yerda kislorod yo'q. Shuning uchun majbur bo'lyapti teskarisiga ketishga. Xo'p, bu birinchisi edi. Ana endi boshqa bir reaksiyasini yozamiz. Misol uchun spirtga P-xlor 3 ta'sir ettirsak bo'ladi. P-xlor 3. Shunda mana shu radikalga bitta xlor borib birikadi OH ning o'rniga. R xlor. Keyin fosfit kislota ajralib chiqadi. Faqat mana bu yerga 3, bu yerga 3 qo'yamiz, reaksiyamiz teng. Endi 3-reaksiyamiz. Xuddi shunday spirtga P-xlor 5 ham ta'sir ettirish mumkin. P-xlor 5. Shunda yana mana bu radikalimizdagi OH o'rniga xlor keladi. Keyin mana PO-xlor degan modda bor. I plus H-xlor chiqadi. Bu reaksiyalarni ham eslab qolishga harakat qilinglar. Bu ikkinchi tur edi. Endi boshqa turlari ham bor. Endi hozir mayli, uni ham siqtasak bo'lar ekan. Mana bu yerdan 3-tur deymiz. Keyin o'chirib boshqa turlarni yozamiz. Mana 3-tur bu o'sha ROH deydigan bo'lsak, mana ROH dagi radikal, mana R radikalning vodorod atomi hisobiga boradigan reaksiyalar, mana BR deb qo'ydim, boradigan reaksiyalar. Bunga mana bitta reaksiya yozishimiz mumkin. Misol mana propanol. Mana shunga brom ta'sir ettirishimiz mumkin-da. Brom qayerga boradi? OH ga teginmaydi. H-ga, H-ga ham, OH o'ziga ham teginmaydi. Qarang, mana bu yerda har bitta uglerodda o'zini mos harfi bor. OH ga birikib turgan uglerod alfa uglerod deyiladi. Uni qo'shnisi beta, keyingisi mana gamma deyiladi. Bizda har doim mana shunaqa spirtga brom ta'sir yo galogen olib borilganda har doim brom beta uglerodga boradi. Beta uglerodga. Alfaga ham, gammaga ham emas, faqat betaga boradi. Shu bo'yicha yozadigan bo'lsak, mana CH3, CH brom, CH2OH plus H brom chiqar ekan. Xo'p, endi yana ikkita qism bor. Kimyo xosslarga oid. Doskamiz bitta o'chirib davom ettiramiz. Xo'p, demak bu bizga 4-chi hisoblanadi. 4-chisi demak oksidlanish reaksiyalari. Oksidlanish reaksiyalari yozuvim biroz xunukroq, e'tibor bermaysizlar. Demak, birinchisi. Endi o'zi oksidlanish kuchliroq olib borilsa, bu yonishga olib boradi-da. Shuning uchun birinchi yonish reaksiyasini yozib olaylik. Yonish reaksiyasini umumiy tenglama bo'yicha yozsak bo'ladi. Bir marta yozib beraman, eslab qolishga harakat qilinglar. Alkanniki bilan bir xil kislorodi bo'lsa ham, enta karbonat angidrid, N plus bitta suv chiqadi. Qara, endi kislorodlarni tekshiraman. Mana shu yerda kislorod, mana bu yerda 2, bu yerda N plus 1, jami 3N plus 1. Endi mana bu yerda bitta bor-da. Qarang, bitta bor, bu yoqda 3N plus 1 ta bor. Demak, mana bu kislorodimda 3N bo'lish kerak-da. Shunda ikki taraf teng bo'lib ketadi mana. Endi 3N ta kislorod bo'lish uchun buni o'rniga 3N taqsim 2 yoki mana bo'lib yorib 1,5 N qo'ysak bo'lar ekan mana. Alkannikini eslab qoling.
Alkanda mana shu 1,5 n o'rniga 1,5 n plus 0,5 ya'ni o'sha 0,5 tushirib qolasiz, bo'ldi. Shu bilan reaksiya tenglashgan bo'ladi. Demak, xohlagan spirtni yoqsak, alkanga o'xshab karbon dioksid suv ajratib chiqar ekan. Endi keyingi ish oksidlanishga o'tamiz. Qarang. Oksidlanishni birinchi qisqacha yozib beraman. Birlamchi spirt bor bizda mana. Misol uchun birlamchi spirt bor. Xuddi shuni mana ikkilamchi holatini ham yozaylik. Ikkilamchi spirt bor. Keyin uchlamchi spirt bor. Oksidlashning farqi yo'q. Kuchli oksidlovchi bilan ham, kuchsiz oksidlovchi bilan ham oksidlasangiz bo'ladi. Xo'p, mana hammasiga atomar kislota yozib qo'yaman umumiy nom bilan. Boshladik. Eslab qolinglar. Birlamchi spirt oksidlansa har doim aldegidga aylanadi. Mana aldegid guruhni COH dedik. O'sha CO guruhi chekkada bir tarafda vodorod, bir tarafda radikal turardi. Aldegid hosil bo'ladi mana. Aldegid. Endi ikkilamchi spirt oksidlansa har doim keton hosil bo'ladi. Mana shu 3-ugleroddagi OH mana CO ga aylanib qoladi. Mana bu yoqda metil. Keton. Endi uchlamchi spirt esa oksidlanmaydi desak ham bo'laveradi. Chunki o'sha uchlamchi uglerotini vodorod yo'qda oksidlanadigan. Mana birlamchida ham, ikkilamchida ham vodorod bor edi, o'sha qismi oksidlandi. Uchlamchida o'sha vodorodning o'zi yo'q. Shuning uchun uni oksidlanmaydi deb olinadi. Keyin yana bitta ma'lumot, endi bu yog'i mana aldegidni ham yana oksidlash davom ettirilsa, misol mana karbon kislotaga borishi mumkin. O'sha yoki mana ketonni ham oksidlaydigan bo'lsak, endi keton oksidlanishi qiyinroq, CO guruh o'rtada bo'lgani uchun kuchliroq oksidlovchi bo'lsa, buni ham o'rtasidan bo'lib, misol uchun ikkita karbon kislota yoki karbon kislota yana ketonga aylanishi mumkin va hokazo. Endi uni aldegid keton mavzusida chuqurroq o'rganamiz. Endi masalada kelib qolsa, ikkilanib qolmaylik deyapman. Asosan o'sha birlamchimiz aldegidga, ikkilamchimiz ketonga o'tar ekan. Bo'ldi, tamom. Keyinroq, kuchliroq, qiyinroq masala ishlaganimizda kuchliroq oksidlanib yoki uzoq muddat oksidlanib birato'la karbon kislotaga o'tib ketish holati ham bo'lishi mumkin. O'sha aldegidni. O'shanda ikkilanib qolmanglar. Xo'p, endi doskamni o'chirib olamiz. 5-qismimiz ham bor. Oksidlanish reaksiyasidan keyin o'sha ba'zi bir qo'shimcha reaksiyalarimiz ham bor. Xo'p, demak, u 5-chisi bo'ladi. Qo'shimcha reaksiyalar. Xo'p, boshladik. Xo'p, qo'shimcha reaksiyalarga degidratsiya, o'sha suv chiqarish reaksiyalarini misol qilsak bo'ladi-da. Mana yozib qo'yaylik. Suv chiqarish yoki degidratlash yoki boshqacha qilib aytganda ham OH ham H atom hisobiga, ikkalasini ham hisobiga boradigan reaksiyalar ko'rib bilsak bo'ladi. Xo'p, mana misol uchun mana birinchisi birorta spirt olyapmiz. Temperaturamizni 140 gradusdan baland qilishimiz mumkin. Chegara 140 chegara hisoblanadi. 140 gradusdan baland qiladigan bo'lsak, bundan etilen bilan suv ajraladi. Alken bilan suv. Endi OH agar aytaylik kattaroq zanjirda tursa, o'zini qoidasi bor. Mana misol uchun aytaylik mana shu butanoldan suv chiqarishimiz kerak, 140 dan balandda. Nima bo'ladi desa, mana OH o'ziga bitta H topib, suvga aylanib chiqib ketish kerak. Kimdan oladi o'sha H desa, qo'shnisidan oladi. Mana shu H degan qism
Bir tarafda SH3, bir tarafda SH2 turibdi. Shunda qo'shnisidan olish kerak. Vodorod kamidan oladi mana. Mana shu SH2 ni oladi. Shunda qo'shib o'rtada hosil bo'ladi. Mana SH3 SH qo'shib mana SH2 SH bo'lib qoldi. Yana bu yoq SH3 plus suv. Bu demak Zayssev qoidasi deyiladi. Zayssev shu spirtlardan OH bilan H hisobiga suv chiqarganda qo'shboq qayerga hosil bo'lishini o'rgangan olim. Kechirim Zayssev usuli deyiladi. Zayssev usuli. Yoki yana bitta misol ko'rib ketaylik shu yerda. Xo'p, mana misol uchun mana SH3 SHOH bu yoq mana SH3 yana bitta SH3 bo'lsin. Mana shundan 140 dan tepada suv chiqaraylik, ha. Qarang, yana o'sha OH tutib turgan uglerod mana SH. O'ngdan chapdan oladi desak, qarang, mantiqan olganda o'ng tomonda yo'q, chap tomonda 3 ta. Kam tomondan dedik, o'sha endi to'g'ri yo'q tomon kam tomon hisoblanadi mantiqan, lekin yo'qdan olib bo'lmaydi-ku. Shuning uchun majbur bo'ladi mana bu SH3 dan olishdan. Chunki bu yoqdagi mana bu S da yo'q-da. Vodorodda o'zi yo'q, olib bo'lmaydi. Shuning uchun mana bu yoqdagi SH3 dan oladi. Shunda bu mana SH2 qo'shboq SH demoqchi edim. Keyin bu yoq mana SH dan 3 ta bo'ladi. Endi bunaqa holatlarga ham tayyor bo'lishimiz kerak ekan. Suv chiqarish demak 140 gradusdan yuqorida alkenga aylanar ekan. Ana endi ikkinchi reaksiyamiz. Ikkinchi reaksiyamizda C2H5OH bo'layotgan bo'lsa, buni ham qizdiramiz, faqat temperaturani 140 gradusdan pastda qizdiramiz. Unda nima bo'ladi? Unda mana shu spirtdan 2 molekulasidan shu 2 molekulasini mana takma-tak yozaylik mana. 2 molekulasidan bittasidan H ketadi, bittasidan OH ketadi. Ana shu ikkalasi suvga aylanadi. Shunda buni birlashtirib qo'yaylik. Mana C2H5O C2H5 I plus suv bo'ladi. Ya'ni temperatura 140 dan past bo'lsa, oddiy efir hosil bo'ladi. Endi bu hozir bitta spirtdan 2 molekulasidan bitta oddiy efir hosil bo'ldi. Endi buni boshqacha holatlari ham bor. Misol uchun aytaylik, mana pastdan yozib qo'yaylik, kattaroq joy kerak bunga. Aytaylik, mana ikki xil spirtni aralashtirib birgalikda 140 gradusdan past temperaturada qizdirishimiz kerak bo'ladi. Bunda xuddi virusga o'xshaydi. Mana SH3 lar kislorod orqali o'zaro birikadi, C2H5 lar o'zaro birikadi, keyin SH bilan C2H5 ham o'zaro birikadi. Mana CH3OCH3 keyin C2H5OC2H5. Har bitta spirt 3 martadan qatnashgani uchun 3 moldan qo'yiladi. 3 ta H, 3 ta OH, 3 mol suv degan. Bunaqa reaksiya ham bor. Endi bundan tashqari sertifikatda kelib qolyapti. Sertifikatda biroz chalg'ituvchi sifatida qarang. Nisbatini oldindan berib qo'yadigan savollarimiz ham bor, qarang. Mana metanol bilan misol uchun mana etanolni kirishtiradi. Xo'p, aytaylik, mana metanolni 1 deb berib qo'yadi, etanolni 3 deb berib qo'yadi. 1 ga 3 nisbatda aralashtirib, temperaturani 140 gradusdan past qilsak-chi deydi. Mana. Bunda nima chiqaramiz degan joyi bor-da. Endi mantiqan yondoshish kerak bunga. Qarang. Metanol o'zi 1 mol bo'lsa, demak o'ziga o'zi birika olmaydi. Mana CH3O deb turaman. Endi etanol 3 ta ekan, shu 3 tadan bittasi metanolning bir tarafini yopadi mana. C2H5 qilib.
Endi boyagi etanoldan ikkita qoldimi? Bittasi metanolga birikkanda, o'sha ikkita etanol endi o'ziga o'zi birikadi. C2H5O, C2H5 demak shunaqa tarkibga o'tadi. Plus suv chiqadi. Bundan 2 molekula suv chiqarsak bo'ladi. Efir nechta efir hosil bo'lsa, necha mol efir hosil bo'lsa, shuncha suv chiqadi. Mana birinchisida 3 mol efir hosil bo'ldi, 3 xil efir, 3 ta suv chiqdi. Bunda mana 2 ta efir bo'lgani uchun 2 mol suv chiqdi. Ya'ni mana shunaqa noodatiylroq ham holatda berishi mumkin. Xo'p, endi yana bitta reaksiyamiz qoldi. Lebedev usuli bo'yicha. Uni mana shu yerga yozib beraman sizlarga. Doskani o'chirmaymiz. Demak, bu 3-reaksiyamiz suv chiqarish bo'yicha. U faqat etanolni o'ziga tegishli, boshqa spirtlarda unaqa xususiyati yo'q. Etanolni 2 molekulasidan suv chiqaramiz, faqat sharoit 140 dan baland, 140 dan past degan narsa yo'q bu yerda. Bu yerda ikkita katalizator bor. Alyuminiy oksid va rux oksid. Mana shunaqa belgi turgan bo'lishi kerak. Keyin haroratimiz 400-500 gradus atrofida bo'ladi. Mana shu holatni ko'rsangiz, bu kimning usuli ekan? Lebedev usuli ekan. Demak, bundan butadiyen burch oladi u. CH2 butadiyen burch, vodorod 1 molekula, 2 molekula suv chiqadi. Demak, bunaqa suv chiqarish usuli ham bor, faqat bu etanol uchun tegishli. Va sharoitini qarang, 140 dan baland past degan gapi yo'q. 400-500 atrofi va alyuminiy bilan rux oksid katalizatorlar. Boyagi 140 dan baland past u yerda katalizator yo'q edi. Faqat temperatura edi. Keyin yana bitta ma'lumot mana shu yerda masalada kelib qoladi. Shu joyda ko'pchilik chalg'iydi. Mana shu yerdan gapirib ketaman, qarang. Misol uchun oddiy misol etanol aytaylik bunaqa deydi. 160 gradusgacha qizdirildi deydi. 160 gradusgacha qizdirildi deydi. O'sha vaqtda aralashma hosil bo'ldi deydi misolda. Shu yerda reaksiyani qanaqa yozish kerak? O'sha aralashmadagi ma'lumotlarga qarab, mantiqan yondashadigan bo'lsak, qarang, 160 ga birdan chiqib qolmaysiz-ku. Misol 20-30 gradusdan sekin vaqt o'tishi bilan gradus ko'tarilib boradi. O'shanda nima bo'ladi? Qarang, mana shu etanolingiz, misol mana dastlab 140 dan temperatura past, o'sha vaqtda qizdirganingizda bu efir holiga o'tib turadi. Efir holatida reaksiya borib turadi, efir hosil bo'lishi bilan. Ana endi 140 gradusdan baribir o'tadi qanchadir vaqtdan keyin. Mana temperatura 140 dan oshib ketadi. Shu vaqtda u alkin hosil qilib parchalanishni boshlaydi. C2H5 emas, H4 plus suv. Ya'ni mana 160 gradusgacha qizdirdik degani o'zi mana temperatura 140 dan baland ekanda birdan ko'pchilik ikkinchi reaksiyani yozadi, keyin aralashmani qayerdan kelib qolganini tushunmay qoladi. Bu yerda muammo 160 gradusgacha kelguncha u 140 gradus, ya'ni 0 dan 140 gacha bo'lgan oraliqda qanchadir vaqt, mana 5 minut vaqt deylik, o'sha vaqtda u efir hosil qilib parchalangan. Keyin 140 dan 160 gacha alkin bilan suv hosil qilgan bo'lishi mumkin. Mana shu qismlarini ham mantiqiy yondashishni inobatga olib qo'yasizlar. Endi oxirgisi qoldi, 6-qism kimyo xosillar bo'yicha. Ya'ni sifat reaksiyasi, spirtlar uchun sifat reaksiyasi qoldi. Uni ham hozir doskani o'chirib ko'rib chiqamiz. Xo'p, demak, 6-si sifat reaksiyasi. Ya'ni bu oksidlanishga ham aloqasi bor, lekin sifat reaksiyasi bo'lgancha alohida yozyapmiz. Misol uchun birinchisi mana spirtni darslikda ham berilgan bu
mis ikki oksid bilan oksidlash. Mis ikki oksid rangini bilasizlar, qora bo'ladi. Nima uchun qora deyapman? Mana misol misdan yasalgan zargarlik buyumlarini qarasangiz, vaqt o'tishi bilan qorayadi. Shu qoraygani insonlarga yoqmagani uchun ham mana bu maqol borku, tillangizni misi chiqdi degan maqol bor. Tilloni misi chiqdi degan. Ya'ni misi bor bo'lgan buyumlar vaqt o'tishi bilan qorayadi. Nima uchun? O'sha mis havodagi kislorod bilan juda sekin bo'lsa ham reaksiyaga kirishib, o'sha mis oksidni hosil qiladi va uning rangi qora bo'ladi. Endi mis oksid bilan spirt oksidlaydigan bo'lsak, u mana aldegidga aylanadi. Endi aldegidni sal boshqacharoq qilib yozaylik. Mana RCOH deylik. Mana bu yerda CH2 guruh ham qo'shib qo'yaylik. O'sha COH ga aylangan bo'lyapti. Plus mis ajralib chiqadi. Buni rangi qizg'ish deb qo'yamiz. Sariq, qizg'ish shu atrofda-da. Misning rangi xullas mana qoradan boshqa rangga o'tdi. Mana shu sifat reaksiyasi hisoblanadi. Bundan tashqari mana bu yerda spirtning hidi bor. Reaksiya to'liq tugaganda, o'sha spirt to'liq tugaganda spirtning hidi yo'qolib, aldegidning hidi paydo bo'ladi. Mana. Birinchi rang o'zgarishi ekan, ikkinchisi hid o'zgarishi ekan. Sifat reaksiyasiga. Bu demak, mana shunaqa reaksiya edi. Endi qarang. Yana boshqacha sifat reaktivlari ham bor. Mana ikkinchisi deb yozamiz. Ikkinchisi, qarang, mana birinchi sifat reaksiyasi xohlagan spirtga to'g'ri kelaveradi, oksidlanadigan. Ikkinchi sifat reaksiyamiz ikkilamchi va uchlamchi uchun. Men hozir mana ikkilamchiga ko'rsatib beraman. So mana butanol 2 buzini mana shuni H'lar bilan reaksiyaga kirishtiramiz. Faqat rux xlorid katalizator bo'lish kerak. Shunda mana bu butanol 2 dagi OH o'rniga xlor keladi. plus H bilan OH suvga aylanadi. Endi bu yerda nima sifat reaktiv bo'lsa, men bu yoqda o'sha etil deyapman. Butil xlorid hosil bo'lyapti. Butil xlorid. Demak, bu moysimon cho'kma ekan. Moysimon cho'kma. Buni uchlamchi spirtga ham bajarsangiz bo'ladi. Sharti H'lar qo'shasiz, katalizator rux xlorid bo'lish kerak. Moysimon cho'kma, ya'ni suv bilan birikib ketib qolmaydi, ham suvda erimaydi. Cho'kma holatida cho'kadi. Endi uchinchisi bor. Uchinchisi yodoform usuli. Bu ham ko'pincha mana shu toifa sertifikatlarda, shimoliy sertifikatlarda kelib qoladi. Demak, buni ham yozib ketamiz. Xo'p, demak yozamiz. Qarang, yodoform usuli etanol uchun sifat reaksiyasi hisoblanar ekan. Qarang, buning uchun mana etanolga ishqor qo'shar ekanmiz. Ishqorning qaysiligini ahamiyati yo'q, kaliy yoki natriy ishqor farqi yo'q. Mana kaliy ishqor va yod qo'shar ekanmiz. Qarang. Bu yerda mana bu yodni oddiy yod emas bu. Oddiy yod emas bu. Lyugol eritmasi deyilar ekan. Lyugol eritmasi. Lyugol eritmasi degani 5% yod bo'ladi tarkibiga va 10% kaliy yodid. Mana bular foizda turibdi. Qolgani suv va suv. Shu aralashmada o'sha yod eriykan, 10% kaliy yodid eritmasida shu 5% qismi yod bo'lar ekan va mana shu yerda faqat yodi kirishadi. Ichida kaliy yodid yoki suv emas. Lyugol eritmasi deb qolsa, shuni tushunishingiz kerak. 5% yod, 10% kaliy yod va qolgani suvdan tashlab topgan aralashma. Shunda mana yodoform cho'kmay tushadi. CH yod 3 plus natriy format chiqadi.
plus 5 mol natriy yodid, 5 mol suv. Mana bu cho'kma va rangi ham bor, sariq rangli cho'kma. Sariq rangli cho'kma. Mana bu yerga natriy yozib ketibman. Mayli, men buni natriyga o'zgartiraylik bo'lmasa. Natriy OH. 6 ga 4 qo'yamiz. Reaksiyamiz teng. Endi bu yerda misol mana qaysidir aralashmaning tarkibida etanol bormi yo'qmi, shuni tekshirish uchun shu yodoform usulini amalga oshiradigan bo'lsak, demak sariq rangli cho'kma ajraladigan bo'lsa, haqiqatdan mana shu yerda etanol bor degan xulosani beradi. Xo'p, shu bilan bir atomli spirtlarga oid 9 ta rejamiz bor edi. Shuni qisqacha tugatib oldik. Endi masalalari alohida videoda bo'ladi. Bu faqat nazariy uchun edi. Hozircha sizlar bilan efirimizni yakunlaymiz. Har bitta ko'rayotgan darsingizni maslahat beramiz. Alohida daftar tutib, yozib olib, konspekt qilib oling. Shunda qachondir imtihonga topshirishingizdan oldin, 10-15-20 kun oldin yana takrorlashga to'g'ri keladi. Ana shunda bittalab video ko'rmaysiz, faqat yozib olganingiz, o'zingizga tushunarli qilib yozib olganingizni, misol 1 soat, yarim soat ichida o'qib, butun boshli o'sha 1,5-2 soatlik videoni qayta eslab olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shuning uchun albatta yozib olib, yodlashga harakat qiling.